ikinci de katta sunmayken mağaz hiç kimden çıkacağı onlaki yordam soru gelemez ben mecbur bulup kaldım ben bak koçum iyiydi şu balım iltimas imkan kadar yordam bir şeyle sorayım ben halkım şutla da kop gitmeyelik iltimasıyla da bulam güzellik geçişi geçişiyle kuşuyla iltimas kılamam hamile de Allah razı olsun ilahım bu dünyada cennetle de bir gibi olaylık iltimas kılamam hamile de bir de ona sıfatı da ben doğru düşüneyim diyen ümitte ve menge cüdeyem ağır gazı bu geplerini sorar. Lekin mecbur ben iltimas halkım yordam vereyim. Kan beni bu kod tarafına. Ziyaresi boşlaştı. Kolay yatıp sınma çizgi ya başı saçırırsın mı? Ya. Dildar abi, Bolajon Xayriya Fondi. İmron Uz kanalı rahmetli ekamız. Mana tayyorimizi. Assalomu alaykum. Mana İmron Uz kanaliga bitti. Assalomu alaykum İmron Uz kanali obunachilari. Haberler var. Bilmar kızalarımız Madinahan Kırkımızdan uçup gelişti. Oyları bilen. Anamazlar işte bu okulun birisi. Adam da adam kızım. Allah'ım ya amanet senin canin kalacağım. Sizlerden iltimos, menga yana ozgina yordam beringlar. Saxiy va saxovatpesh insonlar, sizlerden iltimos, menga yana ozgina yordam beringlar. Men Allohga jonimni topshirib Hindistonga ketyapman. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisan? Ancha yaxshimisan? Qani o'tira, bazoyin chiqsin. Qanaqasan? Imron's kanalga assalomu alaykum deb qo'y. Assalomu alaykum hammaga. Qanaqasiz? Yaxshimisan? Xursandmisan bugun? Voy assalom. Alhamdulillah holatlari hammasi joyida. Mana hozir oilalar xayrlashyaptilar hozir. Gaplashib olaylik. Saxiy va saxovatpesh insonlar, sizlardan iltimos, menga yana ozgina yordam beringlar. Men Allohga jonimni topshirib Hindistonga ketyapman. Omonat qilib. İnşallah mana 9 yoshga kiraman. Duo qilib turinglar, iltimos sizlardan. Operatsiyaga kirib ketayotganimda sizlarni birinchi bo'lib Alloh yoki Allohga duo qilaman. Keyin sizlarni duo qilib sekin operatsiyaga kirib ketaman. Sizlarni hech qachon xayolimdan chiqarmayman. Sizlar ham meni hech qachon xayollaringdan chiqarmasdan iltimoslardan duo qilib tursalaring bo'ldi. Go'zal opam bilan Farzob ozida opam opamlarga kattakon rahmat. Birinchi Go'zal opam kirib kelganlarda kim bu ayol degandim. Mana Ozod opa bilan Go'zal opam men ikkinchi onamdek bo'lib qoldilar. Alloh razi bo'lsin jonim bolam. Salom seni qizimizsan. Biz seni oyimiz axir. Har doim yoningda turamiz inshaalloh. Tuzalib kelgansan qizim. Har doim duo qilamiz seni masal qizim. Bolalar fondi rahbari rahmatlarga sizlarga ham kattakon rahmat. Meni duo qilib turinglar. Operatsiyadan sog' salomat chiqib kelishimga, sog'ayib ketishimga sizlar sababchi bo'lasizlar. Ona, sizlar meni duo qiling. Ya
namazları dedim okulayım bir izleyin. Ya ben de o adamız kızım. Allah'ım ya aman senin canin kalacağım. Sizlerden dedim o minge. Ya namaz yine yoldan biriyle. Yatakı çok geçinmeyeceğiz. Sizlerde o minge varmış. Şu kulü arkadaş eder. Sizlerden kattak mı rahmet. Katta basam. Otonamlı hacılar babamız. Koriya kız bulamak kan namazlarım deslerdi. Dua kılamaz. İnşallah. Şu yaşlarda korup yürüş nasıl kısım ingeye. Otonamlı bağırda kalıştı kokulayım ben. Hiç kaca otonamlı yukarı kemiydi. Sizlerden yine bana borçlandım olsun. Erte gece şu pul yakalışında umudu var mı? Haberiyle var. Benim kız evladımız Madine Han. Türkmenistan'a uçup gelişti. Oyları bile. Elhamdülillah. Yaşı yetip geval işte. Hamas'ı cahide. Gece kuvveti taktap şurada. Bugün cevaplar çıktı. Bugün klinik yapıyordu. Klinikamız bir klinikamız. Eskort klinikamız yerleşken. Doktorumuz. Doktor Ayıl. Bu arada canımız doktorları. Hamdi Ekhofi'ye doktorumuz düşürmezler. Doktor teşhirlerine otik. Doktor teşhirlerine otkarımızda balacağımız için sıraçına adresi geledi ve içişti. Adresimiz geliyor. Mürekkep doğrudu otkarısı balacağımız için. Hem de kulakını koyulurken balacağımızda bu mürekkep adresi. Bugün yaptığımız sebebi doktorumuz sıraçına balacağımız yaptığımızda ve içişti. Sebebi balacağımız otkası da yürek sebebi su var. Bu su için davalanıp, yoktur kalırsa balacağımızda 2-3 günde adresi karışadı. Havada bokturası, su var bokturası. İnşallah bu da halde davalanan biçimde olur. Balacağımız yakışı olabilir. Madine Han girişleri sebep durduğun balacağım kayda kalmıyor. Okunu bu kanalıya ve adminleri gözlerle Madine Han'ın bilgiye insanı katlıkla rahmet edip kalemiz. Allah razı olsun. Duada bulduruyla Allah kalesi Madine Han'a malumatı verip otamız. Madine Han'ın yolda bilgi hama tahiyyat taşlarımızda rahmet. Yoğun duada bulup kulak yutlarımızda ümitlerimiz rahmet sabırıyla. Bana tayyarımızı. Assalamu alaikum. Mana İmroz kanaliga bitdi. Assalamu alaikum. İmroz kanal obunachilari. Alhamdulillah, mana biz yaxshi bo'lib qoldik. Madina xonimga bugun chiqib ketyapmiz. Buning uchun hamma sahiy va sahobatgacha insonlarga, bizni yo'lga yordam qilgan yaxshi insonlarga, bolalar dunyosi xayriya fondiga, rahmat aytganlarga, ularga yordam berayotgan sobit opamga, Ko'zalapaga, Ozodaxonga, Madinaxonga, Istaroxonlarga hammasiga rahmat aytaman.
Men shunchalik yordam bo'ladi deb kutmagandim. Allohga shukr, mana farzandim ancha sog'lig'i ham tiklandi. O'zini yaxshi his qilyapti. Shu kunlarda shunday orzu qilib kutgandim. Shu kunlarda yetamanmi deb o'ylardim. Orzularim amalga oshdi. Alhamdulillah, farzandim yaxshi. Buning uchun hamma yaxshi insonlarga, barcha yurtdoshlarimizga, bizni qo'llagan, bizni duo qilgan hamma insonlarga rahmat aytaman. Boringlarga shukr. Ilohim, hamisha bizga o'xshagan kasallarni duo qilishdan, ularga yaxshilik tilashdan charchamanglar. Rahmat hammalaringga. Madinaxon, assalom, yaxshimisiz? O'zingizni his qilyapsizmi? Qayerga ketamiz? Gostinitsaga ketamiz. Xursand Madinaxon. Rahmat hamilaga, rahmatullaga. Mana ko'rib turganingizdek, oyiz onalari ham, Madina boni ham juda ham xursand, yaxshi kayfiyatda, xudo xolasa alhamdulillah deb. Hozir gostinitsaga yo'l olamiz. Rahmat hamilaga. Yana xudo xolasa gostinitsadan ham xudo xolasa videolar jo'natamiz. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Imronus kanali obunachilari hamda Bolajon dunyosi xayriya fondi a'zolari. Alhamdulillah, mana bugun mana Madina bola qizimizni gostinitsaga mehmonxonaga olib chiqib oldik. Sizlarning duoingizlar bilan, sizlarning mehringizlar bilan, ko'p duosi bilan, ko'p yordami bilan alhamdulillah shu kunga yetkazganiga shukr. Bir oy deganda mana Madina bolani olib chiqdik. Holatlari yaxshi, doktor bilan bugun gaplashdik. Hammasi joyida, doktorlar xursand, shunchalik yaxshi tomonga o'zgarganiga va biz juda ham xursand bo'ldik. Bu klapan qo'yilmaganligiga. Klapan qo'yilsa, o'sha qanaqa oqibatlarga olib kelishini, klapan qo'yilsa yaxshi edi, unaqa yonmasin, balki shu dori, bir umr dori ichib yurardi. Va har xil o'sha pastayana dorida bo'lib, baribir sal nima deydi, qiyroq taraflari bor edi. Biz duo qildik. Ilohim o'zini klapanini tuzatib berishligini. Xudo shukr, doktorlar baraka topishsin. Yaxshi doktorlar, ishonarli shu Fortis Escort klinikasi doktor Ayr va uning o'sha jamoasiga kattakon rahmat. Shunchalik qizimizni oyoqqa qo'yib, o'zini klapanini shu tiklab berishdi. Hozirda bolajonimiz holati juda ham yaxshi. Oldingidan ko'ra alhamdulillah holatlari yaxshi. Mana bugun olib chiqib oldik. Bizga klinika kutilmagan holatda shu olib chiqishimizni, shu ruxsat berilganligini aytishdi va qo'limizga shot berishgandi. Biz o'ylanib qoldik. O'sha shot sразу mana shanba kuni berishdi. Dushanba kuni olib chiqib ketinglar deb aytishdi. Kimga chiqishni bilmadik, oilalarini siqish xohlamadik. Bular klinikada bo'ldilar va zudlik bilan shu rahmatli akamga aytdik. Rahmatli akam baraka topsinlar, bo'ldi. O'ylamanglar, xudo xolisi Alloh yetkazadi, senim dedilar. Alhamdulillah, bugun ertalab gaplashdik. Shu Arifat xolamiz borlar, bu yerda xalq yordami bilan kelgan bolalarga buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasiga kelishgandi. Arifat xolam baraka topsinlar, shu iltimos qilgan ekanlar, rahmatli akam shu taklif faqat shu istorpam bilan shu maslahatlashgan holatda shu Arifat opam shu Arifat xoladan olishi shu taklifini bildirib shu maslahatini qilsak, uni ham baraka topsinlar, Alloh rozi bo'lsin. Yo'q demasdan shu Madina bolajonimizni olib chiqishdi, yordam qildilar, 3000 dollar yordam qildilar. Xudoga shukr, yaxshi ham shular bor ekanlar, yo'q demasdan bo'ldi bolajonim. Bo'ldi, shu bolam tuzalsa bo'ldi, bo'ldi, Alloh yetkazadi deb shunchalik duo qilib shu pullarni berdilar. Rahmat kattakon. Birinchi o'rinda rahmatlarga, sizga rahmat. Shu so'rab shunchalik shu tushuntirib vaziyatni olib berdingiz va bizga sразу olib chiqib berishdi. Rahmat. Ehsonchilarimiz boriga shukr. Shunchalik shu o'zga yurtlarda, begona yurtlarda shu mana Madina bolajonimiz, Umar Shoh bolajonimiz, Xudoyorxon bolajonimiz borlar. Xudo xolasa payshanba kuni operatsiya rejalashtirilyapti. Hammalar duoda bo'lib turinglar. Shunchalik xalqimiz, mehribon xalqimiz bor ekan, shunchalik shu bemor bolajonlarimiz o'z yurtlarida sarson bo'lishmayapti. Shunchalik Alloh yetkazyapti rizqlarini, inshaalloh
Adinaxon qizimizga o'xshab Xudoyxon bolajonimizdan esini madrasalardan chiqib yuzimiz yorug' qilsin. Ota-onasini baxtiga sog'-salomatlikda yetib olish, bag'riga bosib olish nasib qilsin. Va Xudoyxonni kichkinagina ukasimi, singilimi Xudo xolisi Alloh bergan ne'matlari ham esidaman shu bag'ri butunlikda yetimchasi sog'omonlikda vaqt soati kelganda ota-onasini bag'riga bosib olish nasib qilsin. Ehsonchilarimizdan ham qolaversa shunchalik yig'ilib yugurayotgan shu go'zal opa, Ozod opa, Moskvada shu Jahongir aka ehsonchilarimiz, Moskvadan ham ehsonchilarimiz juda ko'p. Alhamdulillah, boringlarga shukr. Ilohim o'sha yerda Madina bonu qizimiz deb shu go'zal opam, Ozod opam rahmatullakam umuman tinishmayapti. Madina bolajon, Madinaxon qizimiz va Xudoyorxon, Umarshoh bolajon shu haligacha mana yig'ilib yugurib, o'sha konsert bormi, boshqasi bormi, shu homiylarga murojaat qilgan holatda viloyat opam o'sha yana ihson izlab yurish kerak ekan. Xudo xolisi Alloh yetkazadi. Shunchalik yetkazayotgan ekan, mana bugunning o'zida 10 million ihson qilishibdi. Alhamdulillah, boringlarga shukr ehsonchilar. Oilalar dard nimaligini bilishmasin. Sog'-salomatlikda, bag'ri butunlikda inshaalloh yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilsin. Hamma bolajonimiz Madinaxon qizimizga o'xshab omadli operatsiyadan chiqib olishlik nasib bo'lsin. Assalomu alaykum. Bolajon dunyosi xayriya bo'ldi. A'zolari. Assalomu alaykum. Eng avvalo rahmatlarga sizga katta rahmat aytmoqchiman. Imron o'z kanali obunachilari, saxiy va saxovatpesha insonlar, butun O'zbekiston xalqiga rahmat aytmoqchiman. Mana shu kunlarga yetishimizga shu mehribon insonlar ko'magi bilan shu kunlarni ko'rishim nasib qildi. Alhamdulillah, mana qizim bag'rimda yaxshi holati. Buning uchun eng avvalo go'zal opamga, Ozodaxonga, rahmatli akamlarga, ularni yordamchilar Saodat opamlarga, Imron o'z kanali obunachilariga, bu yerda bizga jon kuydirib, bizni qiyin ahvolda qoldirmay yordam qilayotgan Madinaxon bilan Isfaraxonlarga ham katta rahmat aytaman. Hecham qiyinchilik ko'rmadik. Men faqat farzandimga qarab yotdim bayansada. Hamma xizmatni mana shu qizlar qilishdi. Ilohim baraka topishsin hammalari. Umrlari uzoq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Xalqimizni, o'zbek xalqini shunchalik mehrga to'lib toshganini men yana bir marta shohidi bo'ldim. Yana bir marta men ta'riflayman hozir ichimdan kechayotgan quvonchimni. Shunchalik xursandmanki, shunchalik qo'llab-quvvatlash bo'ladi deb men hech ham kutmagandim. Alhamdulillah. Shu kunlarga shukrona keltiraman. Bir umr duo qilib o'taman shu yaxshi insonlar, saxovatpesha insonlarni. Men qizim uchun yordam qilgan, ro'zg'orlardan orttirib, oilalardan orttirib bergan saxovatpesha insonlarni. Hammalarga rahmat. Chin ko'ngildan bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmatlarga. Mana shu bizni qiyinchilikda qoldirmasdan bizni shifoxonadan chiqishimizni qiynalib o'tirgandim, o'ylanib shu qiyinchilikdan chiqib ketishimiz uchun Arafat xolani mablag'lardan olib beribsiz. Ilohim baraka toping. Shu xalqimizga murojaat qilmoqchi edim. Ular ham o'g'illari uchun operatsiya pulidan olib bizga beribdi. Ilohim o'g'illariga ham Alloh shifo bersin. O'zlari pulga muhtoj bo'lib turib, bizni qiynalib qolmasin deb chiqib olishimiz uchun yordam qilibdi. Shu kamomatni to'ldirish uchun saxiy va saxovatpesha insonlar, sizlardan yana ozgina yordam so'rayapman. Shu xolamizni o'g'liga ham operatsiya kunlari yaqinlab qoldi. Shu kungacha mana shu kamomatni yopishimizga yordam qilinglar, iltimos.
ularning ham farzandi operatsiyalari orqaga surilib qolib ketmasinlar. Ular ham juda ham operatsiyaga muhtoj o'g'illari o'z ko'zim bilan ko'rib shunday rahmim keldi o'g'liga. Qiyin ahvolda ekan. Yana shu paytgacha mana qo'lladinglar bizni. Saxiya saxovat beshi insonlar qolganiga ham yana ozgina yordam qilvoringlar. İltimos, mana shu xolamiz o'g'li ham eson-omon operatsiyadan boshdan o'tkazib, sog' salomat yurtimizga hammamiz qaytishlikda, birgalikda qaytishlikda nasib qilsin. Yorug' yuz bilan ko'rishaylik. Shu murojaat bilan iltimos qilib chiqayotgandim. Rahmatullaga, sizga yana rahmatimizni aytmoqchimiz, shunchalik ertalabdan bilasizmi, ertalabdan 7:30 dan telefon qilib, shu nima bo'yapti Madina bonimning ishi deb shu qayg'urib telefon qilib, xabar olib shuni qildilar. Shu taklifni bildirganimizda bo'ldi, men hozir qilaman shu anaqaga Arafat xolamdan shu o'ylab turuvdim deb aytdilar-da. Va сразу shu bo'ldi, mana Alloh rozi bo'lsa shu Arafat xola rozi bo'ldilar deb. Bizda shunaqa, shuning uchun ham bizani bolajonlarimiz hamisha oldinda, bizani komanda oldinda. Imron Uz kanali obunachilariga kattakon rahmat deymiz, bizani shunchalik qo'llab turishyapti. Bolajon xayriya fondi a'zolari, Ozoda opa, Go'zal opa, yordamchilar Saodat opa, rahmatullah aka, Akmal aka, qolaversa ko'p-ko'p o'sha rahmatullah aka yonida turib, Azizxon, Azmedi, shu yonlarida hammasi shu bitta kuchda, hamma bitta harakat qilishyapti. Men hayot endi mana bizni, men istorapam, bu biz bitta kuchmiz. Shuning uchun biz oldindamiz. Shuning uchun mana mehrli insonlar, mehrli insonlar o'sha mahosil ekan borlar, ular ham shunchalik qo'llab turibdilar. Shunchalik o'shaning uchun bizda hamma mana bitta kuchda harakatda. O'shaning uchun biz oldindan, o'shaning uchun bolalarimiz ham, bolajonlarimiz ham hammasi tuzalishib, Allohdan chiroyli shu yordamlari bo'ladi. Yakshanba kuni men ozgina shu pul qayerdan topamiz ekan deb siqilib qolib, rahmatlar aka bilan bog'langandim. Siqilmang, xudo xolisa ilojini qilamiz. Madina xon bilan Istoraxon, chaqqon qizlar, uddaburon qizlar sizni yo'lini qiladi, xudo xolisa olib chiqib ketishadi. Hech ham siqilmang deb shunday ko'nglimni ko'tardi. Ilohim, Alloh rozi bo'lsin shu kishidan ham. Xudo xolisa keyin ozgina sal taskin topdim-da. Xudo xolisa Alloh yetkazar. Shunchalik mana hozir Sadoqat opa odamiylik ko'rsatuvi ham shunchalik ular ham qo'llayaptilar. Alloh rozi bo'lsin Sadoqat opa, shunchalik yordam qilyapsiz. Shunchalik bizni bitta kuchligimizdan shuncha odamni bir o'sha bitta yo'nalishda o'sha bolajonlarni, bemorlarni tuzalishida bizni yaxshi yo'ldaligimizdan biz juda ham xursandmiz. Va bolajonlarimiz, bemorlarimiz tuzalib, yuzimizni hamisha yorib qilishda to'xtashmasin. Xudo xolisa keyingi yana videolarimizni, keyingi tekshirtiruvlarimizni nima bo'yapti, nima qo'yapti, xudo xolisa yana sizlarga o'sha ma'lumotlarni berib boramiz va duo qilishdan charchamanglar. Bu mana hozir Arafada, hozir birinchi o'rinda hozir Xudoyorxon bolajonimizni operatsiyalari kutyapti. Xudoyorxon bolajonimizni o'sha operatsiyalar diagnozlari juda ham hammalarnikidan, bu pochka peresatka, jigar peresatka, Madinaxonni yuragida olti hech narsa emas. Juda ham katta o'sha ilik o'chirib o'tkazish operatsiyasi juda ham riskovni, har taraflama xavotirli. Shuning uchun xalq duosi bilan ko'pchilikning duosi ijobat, shu kichkina ulg'aygina bolajonimiz duo qilishlarini istab qolgan bo'lardik. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Dunyo saodatini ko'rib yuringlar. Ko'rishguncha yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilsin. Yorug' yuzlarda uchrashish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana Madinaxon qizimiz ham olib keldi. Xursandlar, Madina? Xursandmisan? Hamma saxovat beshi insonlarga nima deysiz? Rahmat. Ana rahmat deydilar.
xursand. Alhamdulillah meni kelib olishdi. Beruri. Telefon. Pasport kif, hisujit kif. Telefon, Wi-Fi. Mana kelib olishdi, mana xudoga shukr. Hozir mana yechinib damilarni olib olinglar. Xo'p, assalom. Keyin chiqamiz, xo'p, Dildora opa. Yaxshi dam oling. Xo'p. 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 Shunchalik bizni qo'lladilaring. Hecham qiyinchilik sezmadik sizlar borligingiz uchun. Shunday duo qilsanglar bo'ldi. Maskangiz bo'lsa yechiram qo'yaring. O'zi maska yo'q, o'rganib qolishgan. Shunchalik mana o'zbekistonliklar uchun shunday yaxshi sharoitlar yaratib qo'ysizlar. Hecham qiyinchilik sezmadik. Duo qilsanglar bo'ldi. Qizlarni boriga shukr. İlahım ailələri tinç bolsun, farzandlarını rahatını görsün, baxtli bolsun, həmişə umurlar uzaq bolsun. Ata-onalarını hacı ana, hacı ata qılışlıq nasib eləsin. Biz üçün biz də şu nəticəyə erişimiz üçün hissə qoşğan hamma insanlara ilahım dua edəm. Həmişə bir umur kəsəm. Rahmat. Rahmat sizdan oxirgi mana mana shu qizimizni, asal qizimizni oxirgi shotga kelib, shu tig'itdagi oxirisi bo'lsin, shu oxirgi ko'rgan kechirgan hammasi. Bundan buyog'i faqat o'ynagani boshqa davlat, chet davlatlarga chiqadigan qiz bo'lsin, ha Madina? Ha? Zo'rsiz, ha? Xayr. Ey, xursand bo'lsa. Sog' bo'ling. Ishidan xalqqa yordam qilishdan hecham charchamayman. Rahmat, rahmat aytganingiz kelsin. Alhamdulillah. Mana bugungi ishimiz ham tugadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Dildora opa, Bolajon xayriya fondi, Imron us kanali rahmatullah akamiz sizlarni o'sha hozir mana pulsizlar hozirda hamma pulingizni to'lovlarga ishlatdinglar bizning xabarimiz bor va buni biz hozir xabarladik rahmatullah akam srochno mana shu 200 AQSh dollarini sizga yetkazdilar duo qilasiz xudo xolisi mana hozirdalikda o'sha qarzga yozib sizlarni olib chiqdik mana bir hafta srok bilan xudo xolisi yana harakat qilib beramiz deyishdi siz duo qilib qo'ysangiz bo'ldi rahmat rahmat aka bizni shunchalik o'ylab qiyinchilikda qolmasin shular deb harakat qilganingiz uchun ilohim umringiz uzoq bo'lsin allohdan marhamat yog'ilsin sizlarga rahmat mana oldim men qo'limga Bu shu xarajatlaringiz uchun-da shu rahmat. Shunchalik sharoitlar yaratib qo'ydinglar. Shunday xursandman men. Baraka topinglar ilohim. Umringlar uzoq bo'lsin. Ehsonchilardan Alloh rozi bo'lsin. Hech qachon shu uydagilari g'am chekmasin. O'sha dard nimaligini bilishmasin uydagilari ham. Madina bonu qizimizga faqat sog'liq tilaymiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan yurtdoshlarim. Hammangizga assalomu alaykum. Men Toshkent shahar, Shayxontohur tumani, Samarqand darvoza ko'chasida yashovchi Talipa Arofatman. Men o'g'lim 36 yoshli o'g'lim pandemiya asoratida ikkita ko'chkasi qurib qolib, hozir Hindistonga operatsiyaga kelganmiz. Operatsiyani 17 ming deb baholashgan, 12 ming dollar bilan keluvdik. Hozir men o'zim donor bo'lib kelgan edim. Donorlikka analizlarimni tekshirishganda menda o'zi saxr kasalining boshlanishi bor edi. Shuni tushuntirganman doktorlarga. Uni boshlanishi bo'lsa hech narsa qilmaydi, biz tekshirib, yaxshilab tekshirib ko'ramiz, bo'ladi deyishgan uchun men kelgan edim. Lekin tekshiruv natijasida ozgina diqqat bo'ldimmi, yo'q, men klimat o'zgardimmi, saxrim juda ham baland chiqdi. Keyin vaznimda ortiqchalik bor ekan, kamida 30 kilo tushishingiz kerak, uning uchun 6 oy vaqt o'tadi deyishdi. Keyin nima qilishni bilmadik, o'g'limning ahvoli juda ham og'ir. Toshkentdaligimizda gemodializga haftada 2 marta borardi. Bu yerda analizlarni kuzatgan holda doktorlar kunoraga qo'yib berishdi. Hozir ahvoli juda ham og'ir. Shu ketishda kunda olishga to'g'ri keladi deyapti, lekin gemodializdan keyin bolaning ahvoli juda ham og'irlashyapti. Buni eshitgan kelinim o'zi boshida ipodilab oyijon, men beraman ko'chkami deganlarda, men birovni bolasi
bunaqa bo'lib qolmasin degan maqsadda va ruxsat bermoqdan ikkita bolasi bor. Bolalarga bosh bo'lsin, orqamda qolishsin hammasi, lekin majbur bo'ldim. Shu kelinim hozir uchib kelyaptilar. Mash haftaga kelinlar xudo xolisa. Bizga yig'gan 12 ming dollarimizda bitta analizlar juda ham qimmat ekan. Menga olingan analizlar natijasida ozgina pullarimiz undan ham kamayib qoldi. Shuncha yurtdoshlar, iltimos sizlardan imkon qadar yordam beringlar. Hojionaga juda dala duoda bo'lib turinglar. Lekin men bu yerga kelishimda ko'p hissasini qo'shgan insonlar bor, ular o'zini tanishtirmaslikni aytishdi. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Qarindosh urug'larim, qo'ni-qo'shnilarim, jigarlarim hammasi yordam berishdi. Lekin juda katta summa ekan. Men o'zi hech kimdan hech qachonnaqa yordam so'ragan emasman. Majbur bo'lib qoldim. Meni boquvchim edi shu bolam. İltimos, imkon qadar yordam berishingizni so'rayman. Xalqim shu yerda qolib ketmaylik, iltimos sizlardan. Bolam tuzalib ketishiga hissinglarni qo'shinglar. İltimos qilaman. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Ilohim, bu dunyoda jannatlarda birga bo'laylik. İltimos qilaman hammalardan bitta ona sifatida. Men to'g'ri tushunayman degan umidda va menga juda ham og'ir hozir bu gaplarni so'rash, lekin majburman. İltimos xalqim yordam beringlar. Hammalarga katta rahmat. Diyalizni boshlashdi. Qulay yotibsizmi o'zingizga yo boshingiz sal tushirsinmi? Yo'q, yaxshi. Mana agar ana qilsa, nimaydi chaqasizda boshingiz qilsa tushirib beradi. Diyaliz olish boshladilar. İnşallah hammasi yaxshi bo'ladi.